Yılın en kütülgen UFC turniri. Yengilbazın divizyonunda çempiyonlik cengi. Amaldaki çempiyon Charles Oliveira divizyonun birinci rakamlı cengisi Dustin Poirier'e karşı ceng kıladı. UFC 269 turniri 12 dekabr günü Amerika'nın Las Vegas şehrinde bo'lib o'tadi. Turnirdagi janglardan daromad ishlab olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyadagi Mosfet sayti orqali o'tib, buni amalga oshiring. Saytdan yangi ro'yxatdan o'tganlarga katta bonuslar mavjud. Assalomu alaykum va DTV kanalining MMA sportiga befarq bo'lmagan ashaddiy muxlislari. Bugungi roligimizda sizlarga UFC olamida yuz berayotgan shov-shuvli va bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni yetkazamiz. Qanundakalar, boshladik. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi poştalarınız imni şu kuruluşta yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz boradi obyazatelni. Solib upakovka qilib, xuddi shu kuruluşga keladi-da, poştangiz bir kunlik keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Tyron Woodley Jake Paulga qarshi revansh haqida gapirdi. Sobiq UFC kamari sohibi Tyron Woodley Jake Paulga qarshi jangga 2 oydan oshiq vaqtdan beri tayyorgarlik ko'rayotganini ma'lum qildi. Bu jangdan hayratdaman. Bu jang bo'lishini qalbdan his qilgandim va sentyabrning oxiridan boshlab revanshga tayyorgarlik ko'rishni boshladim, dedi Tyron. Eslatib o'tamiz, aslida 11 dekabr kuni Jake Paul Tommy Furyga qarshi ringga ko'tarilishi lozim edi, biroq jangga bir hafta qolganida Tommyning sog'lig'ida muammolar borligi ma'lum bo'ldi va uning o'rniga Tyron Woodley jang qiladigan bo'ldi. İki vazn toifasida sobiq UFC kamari sohibi Daniel Cormier, Charles Oliveira va Dustin Poirier o'rtasidagi jang haqida fikr bildirdi. Har ikkisi ham o'zlarining eng kuchga to'lgan paytlarida chempionlik janglarida ishtirok etishmoqda. Agar Dustin 2 yil avval shu jangda ishtirok etganida uning ko'zlaridan ishonchsizlikni ko'rish mumkin edi. Biroq u Conorni mag'lub etganidan so'ng o'ziga bo'lgan ishonchi ancha oshdi. Charles ham so'nggi mag'lubiyatidan so'ng ancha kuchaydi va hozirda uni mag'lub etadigan jangchini ko'rmayapti, dedi sobiq chempion. UFC qiroli yangi qirolga qarshi Chimaev McGregor bilan jang vaqtini taklif qildi. Shvetsiyalik MMA'chi Hamza Chimaev Conor McGregorga murojaat qildi. Mart London, kel buni amalga oshiramiz. Qirol qirolga qarshi, deb yozadi Chimaev. Avvalroq McGregor ham Chimaevga qarshi jang qilishga tayyor ekanligini ma'lum qilgandi. Do'stlar, Conor McGregor oktagonga qaytib, Hamza Chimaevga qarshi ringga ko'tarilsa, bu to'qnashuvda kim g'alaba qozonadi? O'z variantlaringizni kommentariyada yozib qoldiring.